Hurmatlı talebeler, bugünkü mavzumuz Orta Osiyon Tabi Geografik Rayonlaştırış. Mavzumuz 3 dereceden ibaret. Birincisi rayonlaştırışın geografik ehemmiyeti. İkinci geografik rayonlaştırış bilen şugullangan olumlar. Üçüncü rayonlaştırıştaki hozirgi muammolar. Tabi geografik rayonlaştırış bu yer yüzasının içki birligi ve tabi tabiatının özüge xos xüsusiyatiga ega hududi bölünmeler sisteması. Tabi geografik rayonlaştırış tabi geografiyanın sintez şekillerden biri, yani özüge xos ilmi tadqiqot qilish jarayonidir. Tabi geografik rayonlaştırışın obyekti türlü taksonomik qiymatga ega bo'lgan tabi hududi komplekslar. Vazifasi ise şu komplekslerini aniqlash, haritaga tushirish, ma'lum tartib bilan tafsilot berishdan iborat. Tabi geografik rayonlaştırış orqali geografik qobig'ni tabi hududi komplekslarga tabaqalanish sabablari, ularning bir butunligi, chegaralari, strukturasi va ularda kechadigan tabiiy geografik jarayonlar aniqlanadi. Rayonlashtirish tabiiy muhitning barcha yoki deyarli barcha komponentlarini qamrab oluvchi belgilar majmui hamda relief, iqlim, tuproq, shu kabi aniq bir xususiy belgilari bo'yicha amalga oshiriladi. Har bir regionga zonal yer yuzasiga tushadigan quyosh radiatsiyasi kenglik bo'ylab tabaqalanishi bilan belgilanadi va zonal yer pustining gipsometrik o'rni, uning tarkibi va harakati dengiz va quruqlikka nisbatan omillari ta'sir etadi. Tabiiy geografik rayonlaştırış borasida hozirgi kunda onun nazariy asoslarini hududiy tabiiy geografik diferensiyasiyasi qonuniyati tashkil etadi. Zonal belgilarga ko'ra tabiiy geografik mintaqalar, tabiiy geografik zonalar va tabiiy geografik kichik zonalar, azonal belgilarga ko'ra tabiiy geografik o'lka va tabiiy geografik oblastlarga ajratiladi. Rayonlaştırışning so'nggi bosqichi tabiiy geografik rayon bo'lib, bu har ikki zonal va azonal sharoitlarga mos kelishi kerak. Tabiiy geografik rayonlaştırışda ma'lum prinsip va metodlar, komplekslilik prinsipi, genetik birlik va bir xillik, hududiy umumiylik prinsiplari va bo'sh omil metodi, landshaft tipologik xaritani tahlil qilib, hududiy komplekslarni aniqlash metodikasi amal qilinadi. Tabiiy geografik rayonlashtirishni aniqlashda tabiiy hududiy komplekslarni ma'lum bir tartib bilan xaritada aks ettirish va tafsilot berish taksonomik birliklar sxemasidan foydalaniladi. Masalan, O'rta Osiyo tabiiy geografiya o'lkasini rayonlashtirishda quyidagi sxema qabul qilingan. O'lka tabiiy provinsiya, kichik provinsiya, okrug, rayon. Tabiiy geografik rayonlashtirish masshabiga ko'ra 3 xil bo'ladi. Mayda masshabli, bunga o'lka, zona, provinsiya kabi taksonomik birliklarni aniqlash bilan bog'liq masshabi 1 million va undan mayda bo'lgan rayonlashtirish, o'rta masshabli kichik provinsiya, okrug, rayon birlik masshabi 1 milliondan 100 minggacha va yirik masshabli rayonlashtirish 100 mingdan va undan yirik masshabli kartalarni aytishimiz mumkin. Bu borada tabiiy geografik rayonlashtirishni o'ziga xosligini, demak, masshabiga ko'ra aniqlanadi. Xo'p, tabiiy geografik rayonlashtirish ikkiga bo'linadi. Tabiiy geografik rayonlashtirishni Turon provinsiyasi misolida hamda Qozog'iston provinsiyasi misolida ko'rishimiz mumkin. Turon provinsiyasi g'arbiy Tyanshan tog'ligi, janubiy Tyanshan, Pomir, Badaxshon, janubiy Yo'sh tog'lar kabi tog'li okruglarga ajratiladi. Tekislikdan Qoraqum, Qizilqum, Kaspiy bo'yi, Xorazm tekisligi, Quyi Amudaryo, Batis Qorabel, Tog'oldi va Tog'oralig'i, Yuqori Amudaryo kiradi. Jami 11 ta okrugni o'z ichiga oladi. 4 ta tog'li, 7 ta tekislikni o'z ichiga oladi. Qozog'iston provinsiyasi esa bu ham 4 ta okrugni, ya'ni Sharqiy Qozog'iston tog'lari, Shimoliy Tyanshan, Markaziy Tyanshan, Qozog'iston past tog'lari. Xo'p, okruglarni o'ziga xosligi past tekisliklardan Ustyur platosi, Mang'ishloq yarim oroli, To'rg'ay suposimon o'lkasi, Orol bo'yi qumli cho'li, Janubiy Qozog'iston cho'llari. Bunda o'z navbatda 4 ta tog'li, 4 ta tekislikni o'z ichiga oladi. Jami Qozog'iston provinsiyasi 8 ta okrugga ajratiladi. Tabiiy geografik rayonlashtirish geografiyada eng og'ir murakkab masalalardan biridir. Xilma-xil va murakkab tabiiy sharoitli O'rta Osiyo uchun bu masala yana ham og'irroqdir. Binobarin rayonlashtirish sohasida hanuz umum kelishib olingan yagona sxema yo'q. Rayonlashtirishda dastlab tabiat komponentlarining o'zi ta'siridagi yangi geografik qonuniylik aniqlanadi. Ularning o'zaro dialektik va organik bog'liqligi hamda rivojlanishi o'rganiladi. So'ngra ma'lum bir hududga xos bo'lgan tabiiy xususiyatlarini jo'nalishi belgilanadi. Shu yo'sinda olib borilgan rayonlashtirishda nazariy xulosalar chiqarilib, bu xulosalar asosida qilingan ishlar nazariy ahamiyatga ega bo'ladi. Biror hududning tabiiy geografik rayonlashtirishda genetik jihatdan o'xshash bir xil bo'lgan hududlar ajratiladi. Bunda hududning tabiiy resurslarini aniqroq baholashga va ulardan to'la-to'kis o'qlanib foydalanishga imkon tug'iladi. Shu bilan birga xo'jalik jihatdan to'la-to'kis o'qlanib foydalanish bilan bir qatorda o'zlashtirish uchun shu joyning tabiiy sharoiti qulay yoki noqulay ekanligi ham aniqlanadi.
bir hududun təbiətini müvəssəl örgənişdə dəsla bunu təbii cəhətdən bir xil nomlanışı özgə xosləgi osonlaşdıradı. Onlarda təfavutlarını yaqqol közgə təşlimadı. Sistemalı və qiyosi örgəniş üçün imkan tuğuladı. Nəhayət anıqlanan geografik komplekslər kartaga düşürladı və şu bulan bir qatorda rayonlaşdırışın əsasi masalları hal bölədi deyib hesablaş mümkün. Təbii geografik rayonlaşdırış borası da hozur kunda juda ko'p olimlar o'ziga xos ishlar amalga oshirilmoqda. Tadqiqot ishlari. Birinchidan Lev Semyonovich Berg, Abolin, Chitirkin, Kogay, Karovin, Babushkin O'rta Osiyo hududini tabiiy geografik rayonlashtirishda muhim hissa qo'shganlar. O'rta Osiyo haqida geografik ma'lumotlarni umumlashtirishda dastlab qo'l urgan olimlar VVda Kuchayev tabiiy komplekslarni dunyoda zona-zona bo'lib jo'nashda to'g'risida ma'lumotlarni keltirib beradi. Da Kuchayev tabiatni bir butun yagona sistema deb qarab, unda zonalarning mavjud ekanligini ko'rsatib beradi. Tabiat zonalarining mahalliy xususiyatlariga ko'ra boshqacharoq qilib bo'lishi mumkin deb, tabiatning provinsiya xosil bo'lishi mumkinligini isbotlaydi. Zonalik to'g'risidagi ma'lumotni rivojlantirib, Berg 1913-yilda tabiat zonalari haqidagi ta'limotni yaratadi va birinchi marta landshaft zonalarini yirik geografik kompleks sifatida ajratadi. Tabiiy geografik rayonlashtirishda Da Kuchayev va uning ishlaridan keyin tabiiy geografiyada zonalik qonuniyatlarga asoslangan rayonlashtirishning mintaqa, zona, kichik zona, palasa kabi birliklardan iborat sistemasini qayta ko'rib chiqishga olib keladi. Yuqorida qayd qilingan tamoyillarga asoslangan tabiiy geografik bo'linishlarning sxemalari paydo bo'la boshlaydi. Ko'p olimlar O'rta Osiyoni regional tamoyillarga asoslanib, tabiiy geografik rayonlashtirganlar. Ana shunday ishlarda eng so'nggilardan biri Babushkin va Kagayning izlanishlari yakun bo'ladi. Agar Lev Semyonovich Berg 1913-yilda birinchi marta ishlab chiqqan Rossiya Osiyo qismining zonal tabiiy geografik rayonlashtirish sxemasini inobatga olmasak, bunda O'rta Osiyo landshaft zonalariga ajratiladi. O'rta Osiyo hududiy tabiiy geografik rayonlashtirishni birinchi bo'lib Abolin 1929-yilda bajaradi. Keyinchalik bu ish 44-yilda Chetirkin, 53-58, 68-yilda Mirzoev, 68-yilda yana Gvozdeskin va boshqalar tomonidan tadqiqotlar olib boriladi rayonlashtirish borasida. Abolin Asnavi Essensi Istariski Renevarni Sredni Asi degan asarda 48-chi grad shimoliy sharqiy shimoldan janubga joylashgan hudud O'rta Osiyo deb tushunadi. Uning g'arbiy chegarasi Kaspiy dengizi bo'ylab janubiy Afg'oniston, sharqiy esa g'arbiy Xitoy orqali o'tkazadi. Maydoni 300 million gektar deb olib va meridian bo'ylab 1300 kilometrga parallel bo'ylab 2400 kilometrga cho'zilgan deb ko'rsatadi. Abolinga qadar O'rta Osiyoni rayonlashtirish ikki yo'nalishda olib boriladi. O'rta Osiyoni rayonlashtirish borasida Abolin fikricha tabiatda ayrim hududlarning har xilligini belgilab beruvchi bo'sh omil relyef bo'lib undan keyin iqlim turadi. Ya'ni haroratni yog'in sochin miqdorining kenglik va balandlik bo'ylab o'zgarishi turadi. O'rta Osiyo hududini rayonlashtirishda esdan chiqarmaslikni ta'kidlaydi va ularga asoslangan holda O'rta Osiyoda 8 mintaqa ajratadi. Juda issiq, issiq, juda iliq, mo'tadil iliq, mo'tadil sovuq, sovuq va juda sovuq mintaqalar ajratiladi. Abolindan so'ng Chetirkin o'ziga xos bo'lgan 1944-yilda o'zining demak O'rta Osiyoni tabiiy geografik rayonlashtirish sxemasini ishlab chiqadi. Chetirkin o'zi 60-yilda bosib chiqilgan O'rta Osiyoni majmuali geografik tafsilash va rayonlashtirish tajribasi degan asarda qishloq xo'jalik nuqtai nazaridan majmuali tabiiy geografik rayonlashtirish tamoyillari, usullari va O'rta Osiyoni o'zi taklifiga ajratilgan eng yirik regionlardan biri Turon geofasiyasidir deydi. Uning chegaralari Abolinning Turkiston okrugi chegarasiga yaqin keladi. Turon geofasiyasi sharqida unga chegaradosh Qashqar geofasiyasi joylashgan. Turonning shimoliy sharqida markaziy Tyanshanni, Balxash bo'yini, Jung'ore Ulatovini, Torbog'atoygacha o'z ichiga olgan Jung'ore Tyanshan geofasiyasi joylashgan. Qashqar va Jung'ore Tyanshan geofasiyalari tekislik va tog'larni ham o'z ichiga oladi. Markaziy Osiyo geotipiga kiradi. Turon va Jung'ore Tyanshan geofasiyalaridan shimolda markaziy Qozog'iston geofasiyasi joylashgan bo'lib, u asosan tekisliklardan iborat bo'lib, Yevropa geotipiga kiritiladi. Chetirkin o'zining har bir ajratgan geofasiyasi ichida provinsiyalarni ajratadi. Ular esa regional komplekslarga ajratiladi. Va har bir region kompleks o'ziga xos balandlik mintaqalariga ega deb ko'rsatadi. O'zbekiston geograflaridan Chetirkin izdan borib, O'rta Osiyo hududini rayonlashtirishda bioiqlimiy omillarni asos qilib oladi. Ular o'z rayonlashtirish sxemalarini Abolin Chetirkin tomonidan asoslab berilgan tabiiy geografik rayonlashtirishdagi ekologik yo'nalishlarni rivojlantiradi. Mirzoev bu yo'nalishlarni to'laqonli kompleksni rayonlashtirish talablariga javob
cevap vermedi deyip soblaydı. Bunga sebep kılıp ularını tekstik bilen toplar orasındaki gelme farkı etibor vermeganligi. İkinciden taksonomik birlikning birinci pog'onasida toglarning tekstikda ajratilmaganligini ko'rsatadi. Aslida toglar bilan birga tekstik bir-biridan farq qiladigan rivojlanish yo'llarida ega deb o'tiradi. Mirzoeva boshqalar O'rta Osiyoni rivojlantirishda geologik gemofologik farqa zonalikni o'ziga xos xususiyatiga ega ekanligiga qarab, O'rta Osiyoni rayonlashtirishni boshdan ikki regionga tog' va tekstikka ajratib oladi va ularni har birini alohida o'lka deb belgilaydi. Demak, rayonlashtirish borasida Babushkin Kagay 1964-65 yilda ko'pgina mualliflar ishlarini o'rganib, ulardan foydalangan holda O'rta Osiyo adabiyotini o'zaro o'rganib, tabiiy geografik rayonlashtirish sxemasini ajratadi. O'rta Osiyo Yevrosiyo materikining bir qismi uni alohida tabiiy geografik o'lka deb oladi. Turon, Markaziy Qozog'iston, Jo'qorg'i Tyanshan, Pomir, Tibet, Eron provinsiyasiga ajratadi. Har bir tabiiy geografik o'lka birlik o'lka provinsiya provinsiya, kichik provinsiya, okrug, rayon kabi turlarga ajratadi. Babushkin Kagayning rayonlashtirish sxemasida qo'llanilgan birliklarning mazmuni bilan tanishib chiqamiz. Kagay bilan Babushkin tuzgan O'rta Osiyo sxematik kartasida o'z navbatida O'rta Osiyoni Turon, Jo'qorg'i Tyanshan, Markaziy Qozog'iston kabi tabiiy geografik rayonlashtirish tiplariga ajratadi. Birinchidan, yer yuzining zonal bo'linish sxemalari tabiiy geografik o'lkalar orasida o'ziga xos geografik o'rin, orografiyasi, mikrorelyefni o'ziga xosligini bildiradi. Ikkinchidan, o'ziga xos iqlimiy rejimga asoslanadi. Har bir mazkur rayonlashtirish taksonomik birlik to'rt pog'onasiga kichik provinsiyalar ajratiladi. Morfostrukturasiga ko'ra, vujudga kelish rivojlanish tarixiga ko'ra, hududning o'ziga xosligiga ko'ra ajratiladi. Shunday qilib, O'rta Osiyo hududini tabiiy geografik rayonlashtirishda bir-biriga yaqin bo'lgan bog'liqlikning qaramasdan bir-biridan farq qiluvchi har xil tamoyillar amalga oshirilib, uch xil tasnif ko'zga tashlanadi. Birinchidan, iqlim elementlarini chuqur tahlil qilgan holda yaqqol ko'zga tashlanadigan zona va kichik zona, ikkinchi landshaftlarning rayonlashtirish va qaytarib turadigan hududlar tipi, uchinchi regional rayonlashtirish. Makonda qaytarilmaydi va kichik-kichik tabiiy o'lka, kichik provinsiya rayonlarga ajratilib, ularning taksonomik birliklari ishlab chiqiladi. Rayonlashtirish borasida demak, turli olimlar ishlarini aytib o'tishimiz mumkin. Hurmatli talabalar, mana bu yerda berilgan rayonlashtirish sxemasini har bitta provinsiya va unda tegishli bo'lgan okruglarni o'rganib chiqamiz. Xo'p, bugungi darsda ishtirok etganlaringiz uchun, tinglaganlaringiz uchun minnatdorchiligimni bildiraman.